Assalomu alaykum. Bugun Malibu 1.5 turbo bilan 2 turboni atlichasi masalaga yetib o'taman. 1.5 farasi sariq yonyapti. Ikkisida qismiyon yonadi, oq yonadi. Так, Malibu 1.5 turboni orqasida nasadkalar bo'lmaydi, chunki obichni 2 turboda nasadkalari bo'ladi. 1.5 turboda kamera hamma narsasi bo'ladi, 2 turboda kamerasi bo'lmaydi. 1.5 turboni eshiklari mana sifatli materialdan qilingan, 2 turboda esa kor rang. Va rangiga e'tibor beringlar. Dast sideniyalariga. Rulda podagrev bo'lmaydi, salon ozgina obichni bo'ladi. 1.5 turbo. Monitorlari turboga o'xshagan, displeylari ham xuddi shunaqa. Addenimiga e'tibor beramiz, 2 turboda цифровой бо'ladi. Buni ko'rayotgan bo'lsalaringiz, rasm chizib qo'yilgan. Temperatura. Ko'p knopkalari yo'q, 1.5 turboda. Obichniroq qilingan. Malibu 1.5 turboni motor ko'rinishi. 2018-yilda chiqqan Malibulardan farqi bunda. Spetsialni gazovoy podyomnik, kapot ko'taradigan. 2018-yilda Malibuda ruchnoy bo'ladi. 2 turbo bilan farqi turbinasida kichkinaligi va motor hajmi 1.5. Diskalari bir xil bo'ladi bular. Orqada bagaj ko'rinishi holati bu. Yana portda keng. Malibu 2 turbo, lekin bu 1.5, bu ham moshina.